Tarmoqli marketing ham bosqichlarga bo'linadi. Hozir siz qaysi bosqichdasiz? Tarmoqli marketingni birinchi bosqichi juda ko'pchilik biznes boshlaganda uyalish, tortinish bosqichi hisoblanadi va bu bosqichda juda ko'pchilik kam pul topib, ko'p ishlashga tayyor bo'lmaydilar va shuning uchun bu bosqichdan o'ta olishmaydi. Ikkinchi bosqich esa odatiy bosqich hisoblanadi. Bu bosqichda tarmoqli marketingda ishlash odatga aylanib qolinadi. Juda ko'p ishlab yetarlicha daromad qilishadi. Uchinchi bosqich esa faxrlanish bosqichi. Juda ko'pchilik bu bosqichga yeta olmaydi, lekin erishganlar katta lizerlikka erishadi. Chunki bu bosqichda birinchi, ikkinchi bosqichdan o'tganlari bilan faxrlanadilar. Hattoki ularga biznes boshlashda qarshi bo'lgan insonlar ham ular bilan faxrlanishni boshlashadi. Har bitta shu videoni ko'rgan insonlarga uchinchi faxrlanish bosqichiga chiqishlarini tilab qolaman hamda yaqinlaringiz orasida uchinchi bosqichga chiqishni xohlagan insonlaringizga bu videoni yuborib qo'yishni unutmang.